1 iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni. Ushbu sana ko'plab mamlakatlarda bolalar bayrami sifatida keng nishonlanadi. Qaynoq yoz faslining 1 kunidan nishonlanadigan bolalar kuni har yili ko'ngilochar tadbirlar, bayramlar, sayillarga ulanib ketar edi. Barchaga ma'lum, bu yil koronavirus pandemiyasi sabab kichkintoylar ushbu bayramni uyda qolgan holda kutib olishdi. Shunday bo'lsa-da bolajonlar tashabbuskorlar yodidan chiqqani yo'q. Qo'qon shahrida faoliyat olib borayotgan Mehr Muruvvat nodavlat notijorat tashkiloti, Qo'qon shahar hokimligi, O'zbekiston yoshlar Ittifoqi shahar kengashi, yoshlar kelajagimiz jamg'armasi vakillari, tadbirkorlar, saxovatpesha insonlar qo'qonlik bolalarni bayram bilan qutlash maqsadida ularning yashash manzillariga tashrif buyurdilar. Shirinliklar, o'yinchoqlar, kiyim-kechak, o'quv qurollaridan iborat mingdan ziyod sovg'alar to'plami bolajonlarga bayram tuhfasi sifatida topshirildi. Biz mana bugun butun shahrimiz bo'ylab 1 iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan barcha bolajonlarni xursand qilish maqsadida bir necha kunlardan buyon tayyorgarlik ko'rib, mingga yaqin bolalar uchun bolalar kiyimlari, esalik shirinliklar, o'yinchoqlar tayyorladik va mana shu marojniylar, shirinliklar, bular hammasi bolajonlar uchun butun shahrimiz bo'ylab mana ko'p qavatli uylarda barcha aholilar, bemor bolajonlar, nogiron bolajonlar hammalariga shu sovg'alarni tarqatishda davom etyapmiz. Bolajonlar baxtimizga sabab bo'lsin. Hamisha ularni mana shunday bayramlarda tabriklab yurish bizlarga nasib qilsin. Bolalik beg'ubor va betakror fasl. Kichkintoylarning beg'araz shohliklariga quvonch va shodlik ufurib turgan jajji nigohlardagi samimiyatga, borliqni qo'ng'iroq ovozda tutgan kulgularga bezangan olam bu. Ana shu olamni yana bir bor shodlikka to'ldirish maqsadida tashkil etilgan aksiya bolalar uchun chinakam bayram sovg'asi bo'ldi. Hokimlarga rahmat. Qolaversa mana shu ehson qilgan yigitlarga tanjonlari sog' bo'lsin, hamma salomat bo'lsin. Sizlar ham kelib bugun ballarda xursandchiligiga sherik bo'ldilar. Rahmat sizlarga ham kattakon. Bolalar hammamiz nima deymiz? Sog' bo'linglar. Ushbu aksiya Qo'qon shahridagi mahallalarda, ko'p qavatli uylarda istiqomat qilayotgan, shuningdek, shifoxonalarda davolanayotgan bolajonlarga bayram kayfiyatini ulashdi.